Assalomu alaykum, bilimga chanqoq abituriyentlar. Biz bugungi darsimizda funksiya mavzusini va shu mavzuga oid ayrim masalalarni ko'rib chiqamiz. Ushbu misollarni yechilishini tushunib olsangiz, mavzudagi boshqa misollarni mustaqil yecha olasiz. Demak, biz boshladik. Bu mavzuda biz sizning boshingizni og'ritish niyatimiz yo'q. Kerakli qisqa-qisqa ma'lumot bermoqchimiz. Demak, boshida nimalarni bilishimiz kerak? Funksiya o'zi nima? Bu y orqali yoki fx ko'rinishida beriladigan ifodalar. Funksiyalar har xil bo'ladi. Biz bugungi darsimizda turlariga vaqt yo'qotmoqchi emasmiz. Demak, funksiyalar qanday ko'rinishda bo'lishi mumkin? Masalan, y orqali berilishi mumkin. 3x plus 4. Demak, bu funksiya. Endi shu funksiyani fx orqali ham berishi mumkin. fx teng 3x plus 4. Demak, bu ikkalasi bir xil funksiya, bir xil ko'rinish. Faqat bu yerda x argument va funksiyaning ko'rinishi shunday. Argument degani bu funksiyamiz qanday noma'lumga bog'liq. Masalan, bu yerda funksiyamiz x ga bog'liq. Masalan, funksiyani xohlagancha tuzish mumkin. Masalan, fa. Demak, funksiyamiz argumenti a, a ga bog'liq. Demak, 3a plus 4 yoki boshqacha yoki 3a kvadrat plus 4a plus 8 kabi funksiyalarni tuzish mumkin. Bizda odatda funksiyaning ko'rinishi x ga bog'liq va x argument bu yerda. Demak, shunaqa ko'rinishda bo'lishi mumkin. Endi bu yerda x va y ning ismlari bor. Bular qanaqa? X ni argument absissa erkli o'zgaruvchi y esa ordinata funksiya erksiz o'zgaruvchi. Demak, bu biz qaysidir ismini aytganda nimani so'rayotganini masalada bilib olishimiz uchun kerak bo'ladi. Masalan, sizdan absissa so'ralishi mumkin. Demak, bu x. Ordinata so'ralishi mumkin. Demak, bu y. Erkli o'zgaruvchi so'ralishi mumkin. Demak, bu x. Erksiz o'zgaruvchi so'ralishi mumkin. Demak, bu y. Demak, biz shu x va y ni ismlarini bilib qo'yishimiz kerak ekan. Endi yana bir ma'lumot. Aniqlanish soha va qiymatlar soha. Aniqlanish soha bu nima? Aniqlanish soha bu x ning qabul qiladigan qiymatlar sohasi. Demak, x qanday sonlarni qabul qiladi? Qiymatlar soha esa nima? Qiymatlar soha bu y ning qabul qiladigan qiymatlar sohasi. Demak, aniqlanish soha x ni qabul qiladigan qiymatlar sohasi. Qiymatlar soha esa y ni qabul qiladigan qiymatlar sohasi. Demak, biz aniqlanish soha yoki qiymatlar sohani
nima ekanligini bilishimiz kerak bo'ladi. Aniqlanish sohaga tengsizlik mavzusida ko'proq to'xtalganmiz. Shuning uchun bu sizga tanish, qiymatlar sohasi esa bu funksiyamizni qiymatlari, demak funksiyamiz qaysi oraliqlarda o'zgaradi. Buni keyingi mavzularimizda chiziqli funksiya, kvadrat funksiya mavzularida yaxshilab bilib olasiz. Biz hozircha shu ma'lumotlarni bilishimiz kerak. Undan keyingi ma'lumotimiz, demak, funksiyalarning juft yoki toqligi. Demak, biz funksiyalarni qanday funksiyalarni juft, qanday funksiyalarni toq funksiya deymiz. Demak, agar bizga biror bir fx funksiya berilgan bo'lsin. Birinchi, demak, juft funksiya qanday, toq funksiya qanday qilib aniqlaymiz? Demak, juft funksiyani qanday qilib aniqlaymiz? Bizga biror bir fx funksiya berilgan bo'lsa, o'sha fx funksiyani x larining o'rniga minus x qo'yib chiqamiz. Agarda funksiyamiz yana o'zi kelib chiqsa, funksiyamizning yana o'zi kelib chiqsa, bunday funksiyalar juft funksiya bo'ladi. Endi bunga masalan misol yozsak, biror bir fx funksiya yozamiz. Demak, 2 x kvadrat plus 8. Demak, buni funksiyani, bu funksiyani juft yoki toqlikka tekshiramiz. Demak, x larning o'rniga minus x qo'yamiz. 2 minus x ning kvadrati plus 8. 2 manfiy sonning kvadrati baribir musbat son, shuning uchun bu yerdagi manfiy ishora musbat bo'lib ketadi va x ning kvadrati plus 8 kelib chiqadi. Bu qaysi funksiya? Bu albatta berilgan boshdagi funksiya. Demak, fx f minus x funksiyamiz fx ga teng chiqdi. Demak, bu funksiyamiz juft funksiya ekan. Demak, ikkinchi, endi f x ning o'rniga minus x qo'yganimizda funksiyamizning oldida minus bo'lib yana o'sha funksiya kelib chiqsa, bu toq funksiya. Bu toq funksiyaga bitta misol bilan tekshirib ko'ramiz. Biror bir misol yozsak, fx 3x minus x kub. Demak, albatta toq yoki juft funksiyaga tekshirish uchun x ning o'rniga minus x qo'yamiz. Va bularni ochib chiqamiz. Albatta, minus sonning toq darajasi minus oldiga chiqadi va plus bo'lib ketadi. Endi bu yerdan minus ishorani oldiga chiqarib yozamiz. Qavs oldiga. 3x minus x kub. Bu esa avvalgi bizga berilgan funksiyaning ko'rinishi. Demak, f x ning o'rniga minus x qo'yganimizda oldida minus ishora bilan avvalgi fx funksiyamiz keldi. Demak, bu funksiyamiz toq funksiya ekan. Endi agarda x ning o'rniga minus x qo'yganimizda
umuman boshqa funksiya kelib chiqsa, bunday funksiyalarimiz na tok, na juft. Demak, tok funksiya ham emas, juft funksiya ham emas. Shu bilan funksiyaga ajratilgan ma'lumotlarimiz tugadi. Endi ayrim masalalarni ko'rib chiqsak. Birinchi masalamiz. Demak, biror bir funksiya berilgan. f(x) x minus 2 taqsim x kvadrat minus 1 funksiyaning aniqlanish sohasini toping deyilgan. Demak, funksiyamizning aniqlanish sohasi x ning o'zgaradigan qiymatlar sohasi edi. Demak, bu yerda x qanday qiymatlarni qabul qiladi? Albatta, kasr bo'lsa, uning maxraji hech qachon 0 bo'la olmaydi. Demak, aniqlanish sohasini topadigan bo'lsak, maxrajimizni 0 ga teng emas deb yozishimiz kerak bo'ladi. Va bu yerda x kvadrat teng emas 1 ga, minus 1 albatta tenglikni narigi tarafiga plus 1 bo'lib o'tadi. Va bu yerda x teng emas 1 ga va x teng emas minus 1 ga. Endi buni qanday qilib yozamiz? Butun bir son o'qida x har qanday son bo'lishi mumkin ekan, faqat minus 1 va 1 bo'la olmaydi. Demak, son o'qini chizib olsak, minus 1 va 1. Demak, har qanday son bo'lishi mumkin x faqat minus 1 va 1 bo'la olmaydi. Demak, javob minus cheksizdan minus 1 gacha birlashma minus 1 dan 1 gacha birlashma 1 dan plus cheksiz gacha. Mana bizning javob. Endi keyingi masalaga o'tsak. Ikkinchi masala. Biz masalalarni o'zgacha boshqa masalalarga o'xshamaydiganlarni tanlab olganmiz. Demak, bu yerda ikkinchi masalamiz f(x) 1 plus 1 taqsim x 7 plus 4x bo'lsa, bizdan f minus 1 taqsim 2 so'ralgan. Demak, bu yerda x yozilish kerak edi. X ning o'rniga minus 1 taqsim 2 yozilgan. Demak, biz f minus 1 taqsim 2 ni topishimiz uchun mana bu x larning o'rniga minus 1 taqsim 2 ni yozib chiqishimiz kerak bo'ladi. Demak, har bir x larning o'rniga minus 1 taqsim 2 yozib chiqamiz. Endi buni hisoblab chiqamiz. Albatta, bu kasrimizning maxraji suratga ko'paytirilib chiqiladi va minus ishora ta'sir qiladi. Minus 2 birinchi qavs, ikkinchi qavs 7 va yana bu yerda manfiy son, manfiy sonning musbat songa ko'paytmasi yoki musbat sonni manfiy songa ko'paytmasi albatta manfiy son va sonning kasriga ko'paytirsak, suratiga ko'payadi. Shunaqa ko'rinish kelib chiqadi. Birdan 2 ni olsak, minus 1. Bu yerda 7 dan 2 ni olishimiz kerak bo'ladi. Demak, javob minus 5. Bu 3-chi masalamiz, biz tanlagan masala. Quyidagilarning qaysi biri juft? Demak, bu masalada albatta javoblardan ketishimiz kerak. Lekin biz
doğru cevabını alıp yazıp getirmez. Kalyanları ise natoğru cevap. Natoğru cevabını anıklaş. Önce kıynemez. Demek cüf, tok funksiyalarını anıklaşını düşünüp olgan bulsanız bu meselanı işleşiniz kıyım bulmaydı. Demek sı cevap bu yerde doğru cevap. Jx funksiyaya verilgen. Bu ham bolsa 9 x'nin kvadratı. Mahrajda ise x'nin kvadratı minus 25. Demek biz kaysa bir cüft funksiya deyip savalı koyulgen. Demek bu yerde cüft funksiya yok ki tak funksiyanı anıklaş için x'nin örneğe minus x koyuşumuz gerek boladı. Demek her bir x'lerinin örneğe minus x'ni koyamız. Ve menfi sonunun cüft dereceleri elbette müsbet son. Bundan kelip çıkadı. 9x kvadrat mahrajda x kvadrat minus 25. Ana demek bu kelip çıkan körünüş kesir evvelki jx funksiyonu körünüşü. Demek x'nin o'rniga minus x qo'yganimizda yana boshidagi jx funksiya kelib chiqdi. Demak, bu funksiyamiz juft funksiya. Demak, bizning javob C javob. Qolganlari esa noto'g'ri javoblar edi. Keyingi masalamizga o'tsak, bu masalamizda fx x kvadrat minus 1 taqsim x kvadrat jx funksiyamız ise 1 taqsim x kvadrat berilgen. Bizden soralgan f j 2 j 2 ise x'nin o'rnida. Demek funksiyanın içi de yana funksiya. Demek oldun biz bu yerin top bolamız. Demek j 2'ni topishimiz gerek. J2'ni qayerdan topamiz? Demek J funksiyaning X'ini o'rniga 2'ni koyamız. Demek J2 teng 1 taqsim 2'nin kvadratı. Demek bu yerde J2'miz 1 taqsim 4 kelib çıktı. Endi F J2 so'ralganda, demek J2'ni o'rniga 1 taqsim 4 ni olib borib qo'ysak, demek F 1 taqsim 4 ni topishimiz kerak bo'lib qoldi. Endi biz f 1 taqsim 4 ni qayerdan topamiz? Demak, f funksiya berilgan, x ning o'rniga 1 taqsim 4 ni qo'yib chiqamiz. Demak, funksiyamizda berilishida qayerda x bo'lsa, hamma yeriga 1 taqsim 4 ni qo'yamiz. Demak, f 1 taqsim 4 teng 1 taqsim 4 ning kvadrati minus 1 ve mahrajda yana 1 taqsim 4 ning kvadratı. Endi bunu hisoblab olsak maqsadga erishgan bo'lamiz. Demek 16 dan mahraj yukarıda minus 15 taqsim 16 mahrajda ise 1 taqsim 16. Demek mahrajdagi 16'lar kıskarıp ketse, demek cevabımız minus 15. Demek bizning cevap minus 15. Endi biz tanlagan keyingi masalaga o'tsak. Keyingi masalamız fx teng x plus 1 modulda. Eğer de x katta bolsa minus 2'den 3 minus 4 modul x. Eğer de x küçük 2 teng bolsa minus 2'den. Demek bizge şu funksiya berilgen bolsa biz topşamız gerek f minus 1
minus f minus 3 ne? Demek şunu hisoblashimiz kerak. F minus 1 minus f minus 3. Endi bunu qayerdan hisoblaymiz? Argumentlariga e'tibor qilsak, minus 1 minus 1 x minus 2 dan katta, x minus 2 dan kichik. Demek bizni x ning o'rnida minus 1 turibdi. Minus 1imiz minus 2 dan kattami yoki kichikmi? Albatta manfiy sonda minus 1 minus 2 dan katta. Demek biz minus 1 ni bu funksiyaga olib kelib qo'yamiz. Demek minus 1 plus 1 modulda minus endi bu ga o'tamiz. X ning o'rnida minus 3 turibdi. Demek minus 3 minus 2 dan kattami yoki kichik? Kichik. Demek bu funksiyaga olib kelib qo'yamiz. Albatta bu funksiyani yozishimizdan oldin kavs ochib yozamiz. Nega deganda bu minus ishora butun bir funksiyaga tegishli. Demek butun bir funksiyani oldidan minus qo'yib yozamiz. Va 4 modul ichidagi x ning o'rniga esa minus 3 ni qo'yamiz albatta. Teng. Demek bu yerda 0, 0 dan modulu 0 minus bu yerga o'tib ketamiz. 3. Albatta bu yerda modul bor edi. Manfiy sondan musbat son chiqadi. Uni 4 ga ko'paytirsak 12. Demek 3 dan 12 ni olsak minus 9. Uning oldida manfiy ishora bor. Demek javobimiz 9. Demek bizning javob 9. Keyingi masalamizning berilishi f 3x minus 2 taqsim 2 argumentida teng x kvadrat minus x minus 1. Bizdan so'ralgan f 0 teng. Biz demak f 0 ni topishimiz kerak. Endi biz to'g'ridan to'g'ri x ning o'rniga 0 ni qo'ysak, demak, argumentda f minus 1 kelib chiqadi. Demak, bizga bu kerak emas. Biz f 0 ni topishimiz kerak. Uning uchun mana shu argumentimizni o'zi 0 chiqishi kerak. Bu argumentimiz qachon 0 bo'ladi? Uni topishimiz uchun bu argumentni 0 ga tenglaymiz. Demak, 3x minus 2 taqsim 2 teng 0. Mahrajda bo'lish bo'lib turibdi. Bu tenglik narigi tomoniga ko'paytirish bo'lib o'tadi va 0 ga teng bo'lib qoldi. 3 minus 2 teng 0. 3x teng 2. Demak x teng 2 taqsim 3. Demak biz x ning o'rniga 2 taqsim 3 ni olib borib qo'ysak, bu argumentimiz 0 ga teng bo'ladi ekan. Demak, bu argument 0. Demak, har bir x ning o'rniga 2 taqsim 3 ni qo'yishimiz kerak. Kvadrat. Demak, biz shuni hisoblasak, albatta javobni topgan bo'lamiz. 4 taqsim 9 minus 2 taqsim 3 minus 1. Demak, bu yerda mahraj tanlaymiz albatta. Umumiy mahrajimiz 9 ekan. 4 minus 6 minus 9. Demak javob minus 11 taqsim 9. Bizning javob minusdan 11 taqsim 9. Endi keyingi masalaga o'tsak, agar f x plus 1 teng bo'lsa 3 minus 2x, f argumentning o'rnida fi x teng bo'lsa 6x minus 3 ga, demak bizdan so'ralgan fx qanday funksiya? Fx ning ko'rinishi so'ralgan.
Avval biz fx ni ko'rinishini topishdan oldin bu yerda fx funksiya topishimiz kerak. Bizda fx plus 1 funksiya berilgan. Fx plus 1 funksiyani qanday qilib fx funksiyaga o'tkazamiz? X ning o'rniga x minus 1 ni qo'yib. Demak, qo'yib ko'ramiz. F x minus 1 yonida plus 1 turibdi. Qayerda x bo'lsa, x ning o'rniga x minus 1 ni qo'ymoqchimiz. Aniq qilib, diqqat qilib eshiting. X ning o'rniga x minus 1 ni olib borib qo'ymoqchimiz. Demak, qo'ydik. X ning o'rniga x minus 1 va 3 minus 2 x ning o'rniga x minus 1 ni qo'ydik. Endi funksiyamizning ko'rinishi. Minus 1 plus 1 ketdi. Fx. Mana bizga kerak bo'lgan fx funksiya. Demak, qanday qilib topdik? Mana bu yerdagi plus 1 yo'qolib ketishi uchun x ning o'rniga x minus 1. Agarda bu yerda plus 2 bo'lganda x plus 2 ni yozgan bo'lar edik. Endi demak, masalamizga qaytsak, bu yerda 3 minus cos ochib chiqamiz. Demak, fx funksiyamizning ko'rinishi qanday? 5 minus 2x. Demak, fx funksiyamizning ko'rinishi kelib chiqdi. Bizda bu javob emas. Javob bizdan so'ralgan fx funksiya. Demak, bizning fx funksiyamizning ko'rinishi mana shunday bo'lsa, bizda fx ham berilgan. Bu esa ko'rinishi. Endi x ning o'rniga fx yozilgan bo'lsa, yuqoridagi funksiyamizda qayerda x bo'lsa, biz ham o'sha yerlariga fx yozib chiqamiz. Endi bu funksiyamiz bilan bu funksiyamiz bir xil bo'lib qoldi. Nimaga deganda tenglikni bir tomonlari teng. Demak, tenglikni bu taraflari ham teng bo'lishi kerak albatta. Yozamiz. Va shu yerdan endi fx ni topsak, demak, javobni topgan bo'lamiz. Bu tarafga o'tiramiz. Bularni hammasini esa bu tarafga o'tiramiz. 2 fx teng bo'ldi. 5 plus 3 minus 6x. 3 qanday qilib plus bo'libdi? Buning ishorasi minus edi. Tenglikning narigi tarafiga plus bo'libdi. 6x ning esa ishorasi plus edi. Tenglikning narigi tarafiga minus bo'libdi. Endi bu yerdagi 2 ni ham bo'lish qilib o'tirsak bo'ladi. 8 minus 6x taqsim 2. Demak, bizning javob fx funksiyamizning ko'rinishi qanday ko'rinishda? Xatma-xat bo'lib yuborsak 4 minus 3x ko'rinishida. Mana. Darsimizni shu bilan yakunlaymiz. Bu dars sizga foydali bo'ldi degan umiddamiz. Keyingi darslarimizda ko'rishguncha, xayr, sog' salomat bo'ling.